Keyingi 3 kunda Toshkent shahrining butun markaziy ko'chalari aylanib chiqildi, o'rganib chiqildi. Yo'lni qoplamalari, umuman yo'l harakatini tashkil etilganligi, xuddi shunday avtobus bekatlarida avtobuslarning kirib chiqishiga to'sqinlik qilayotgan, xalaqit berayotgan barcha omillar o'rganib chiqildi. Albatta, avtomobillarning tartibsiz harakatlanishi, tartibsiz qoldirib ketilish holatlari juda ham ko'p. Ayniqsa yo'l yoqalarida joylashgan savdo majmualari, do'konlarga kiraman degan haydovchilar hech qanday bir tartib qoidasiz istalgan joyda o'zining avtomobilini tashlab, bu keyinchalik qanaqa oqibatlarga olib kelishi mumkin? Shu avtobus to'xtab qolishi, bu to'xtab qolish natijasida uni marshruti vaqti buzilishi, bu qanaqa hech qanday xayolga ham keltirmasdan qoldirib ketilmoqda. Xuddi shunday holatlarni oldini olish maqsadida inson omili cheklangan holda har bir avtobuslarga video registratorlar o'rnatish bo'yicha hozirgi kunda tadbirkorlar bilan muzokaralar olib borilmoqda va tez kunlarda har bir avtobusni video registrator bilan jihozlab yo'l harakati qoidalarini inson omilisiz qayd qilingan holda qoida buzarlarga nisbatan jazo choralari qo'llanishini yo'lga qo'yamiz.